Çin, Maçin, İran ve Turan ülkelerde kestim. O yerlerdeki adabi ananalarını o'rgandim. Davlat boshqaruvi, jamiyatda adolat ve farovonlikka erishish uchun nimalarga amal qilish haqida o'z ilm, millatim ve davlatim kelajagi uchun asar yaratdim. Chiniylar adab ul muluk deb atar. Mochinlar anis ul mamolik deyar. Bu mashriq elining donishmandlari zinatul umaro deyishdi bari. Eronlik shohnoma dedi belgilik, turonlik nom qo'ydi qutadg'u bilik. Qutadg'u bilikning to'rt nizomi bor. Amal qilganlarga xudo bo'lgan yor. Biri to'g'rilikka tayanch adolat, biri davlat irur. U kuchli g'oyat. Uchinchisi ulug'lik, aql ham zako. To'rtinchisi qanoat irur, bebaho.